Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga o'zim ishlatadigan margarinni obzor qilib bermoqchiman. Mana bitta korobkada 5 kilogramm bo'ladi. Shidroliti 72%. Tarkibida hammasini o'qib chiqdim. Palma yog'i yo'q. Palmani bilsanglar, juda ham organizmga zarar hisoblanadi. Palma yog'i yo'q margarinni qidirib, shuni topdim. 5 kilogramm bo'ladi. Buni men O'rizor bozordan 160 180 atrofida olaman. Juda ham barakali. Hamma narsalar pishirib ko'rdim bundan. Hamma narsa o'xshab chiqdi. Misol uchun Napoleonni kremiga ham, xamiriga ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Hamma pishiruvlarga ishlataman. Juda ham sifatli, juda ham yaxshi chiqqan. Barakali. Men buni 2-3 oylarga yetkazaman. Ko'p pishiruv qilganim uchun ko'p ketadi. Ayniqsa Napoleon qilganimda ko'p ketib qoladi, bilsanglar. Arzon tushadi. O'rizori oziq-ovqat do'konlaridan topsanglar bo'ladi. Hamma narsalar o'xshab chiqadi. Buni men kerakligini kesib olib, mana bu tarozida o'lchab ishlataman. 200 gramm o'lchab olib ishlatiraman. Xohlasanglar kesib qo'ysanglar ham bo'ladi, o'zingizga udobniy qilib.